Moskvadagi hamyurtlarimiz uchun kafolatli va ishonchli huquqiy hujjatlar borasida o'z xizmatlarimizni taklif qilamiz. Bu xizmatlarimizga registratsiya, shuningdek uni uzaytirish, patent va boshqa siz uchun zarur barcha hujjatlar kiradi. Eslatib o'tamiz, hujjatlar sizga yaqin bo'lgan metro bekatigacha yetkazib beriladi. Qonuniy va ishonchli xizmatlar sizni qiziqtirsa, ekrandagi telefon raqamiga qo'ng'iroq qiling. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis, siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfa olam. 23 may kuni RT telekanaliga Checheniston rahbari Ramzan Kadirovni ma'lum qilishiga ko'ra, Ukrainadagi urush hali ancha vaqt davom etishi kerak. Sababi Kadirovga ko'ra, urush qancha uzoq davom etsa, Ukraina zamini shaytonlardan shuncha ko'p tozalanadi. Ramzan Kadirovni bildirishicha, u frontga maxsus batalyon jo'natgan va bu batalyon payt kelib bilan aniqrog'i qo'shin Kiyevga qadam qo'yishi bilan Zelenskiyni qamoqqa oladi va Vladimirlarni kenjasini Grozniydagi Zelenskiy uchun maxsus barpo qilingan yer to'laga joylashtiradi. Har holda 23 may kuni Ramzan Kadirov RT agentligiga o'z orzusini shunday izohlagan. Endi Ukrainani tunda Krimga atakams raketalari bilan bergan zarbalar haqida qisqacha so'z yuritamiz. Interfax agentligini bildirishiga ko'ra 23 maydan 24 mayga o'tar kechasi Ukraina armiyasi Krim yarim oroliga 16 qo'shma shtatlarni atakams raketasi bilan zarba bergan. Atakamslarni deyarli barchasi urib tushirilgan, ammo Krim rahbari Sergey Aksyonovga ko'ra atakamslardan biri Krimni Alushta tumanidagi xo'jalik obyekt tiga kelib tushishi oqibatida 2 nafar kishi qurbon bo'lgan. Ukrainaning tungi zarbalari Yalta, Alushta, Jankoya va Simferopolga qayd qilingan. Endi Rossiya mudofa vazirligida boshlangan katta tozalashni navbatdagi qahramoni haqidagi axborotga yuzlanamiz. NTV kanalini xabar berishicha 23 may kuni Rossiya mudofa vazirligini tender va xaridlar bo'limi boshlig'i general Vadim Shamarin ishxonasidan qamoqqa olingan Rossiya tergov qo'mitasi raisi Bastrigin NTV kanaliga qisqa intervyusida aytishiga ko'ra, general Shamarin hozircha telefon ishlab chiqaruvchi Telta zavodi hisob sidan umumiy miqdorda 36 million rubl pora olgani tasdiqlangan va general Shamarin ishi hali uzoq davom etadi. Sababi uni xotini uy bekasi bo'la turib, har 3 oyda eng qimmatbaho avtomobillar sotib olish bilan band bo'lgan. Uni sotib olib haydab yurgan avtomobillarni eng arzonini narxi esa 11 million 500 ming rublni tashkil qiladi. Bilmaganlar uchun eslatma, 23 may kuni Rossiya Federal Xavfsizlik Xizmati, Rossiya Mudofa vazirligi davlat buyurtmasi departamenti boshlig'i Vladimir Vertoletskiyni ham qamoqqa olgan. U ham o'z ishxonasidan olib ketilgan. NTVga ishonilsa, Shayguni davrida Rossiya mudofa vazirligini katta lavozimlariga kim tayinlangan bo'lsa, ularni bari poraxo'r. Boyisi Shaygu bilan aniqrog'i Shayguni qo'l ostida ishlaganlarni barchasini millioner emas, milliarder harbiylar tashkil qiladi. Shayguni ishdan olinishi esa o'sha milliarder harbiylarni o'g'irliklar uchun javob berishga majbur qilmoqda. Endi Ukrainani NATO'dan nishon tanlash uchun so'ragan ruxsati to'g'risida so'z yuritamiz. Diqqatliroq bo'ling. NATO'dagi Ukrainani elchisi Natalia Galibarenkani 23 may kungi bayonotiga ko'ra, harbiy alyans Ukraina armiyasiga hech bo'lmasa nishon tanlash imkoniyatini berish kerak. Xo'sh, buni qanday tushunish mumkin? Javob quyidagicha. Natalia Galibarenkoga ko'ra, NATO Ukrainaga G'arbni raketalari bilan Rossiyaning ichki hududlariga zarba berishga qisman ruxsat qilish kerak. Bunda Ukraina NATOga Rossiyani aynan qaysi nuqtalarni yo'q qilish to'g'risida oldindan o'z rejasini taqdim qiladi. Harbiy alyans bu nishonlarni o'rganib chiqib, Kiyevga ruxsat bergandan so'ng esa Ukraina haliga Rossiyaning ichkarisidagi o'z nishonlarini butunlay yo'q qiladi. Ammo Kiyev G'arbni raketalari bilan boshqa, ya'ni NATOga ma'lum qilinmagan hududlarga zarba bermaydi. Endi kunchiqar o'lka Yaponiyani Xitoy bilan Tayvan uchun jangga kirishi bilan bog'liq kutilmagan xabarga o'tamiz. Yaponiyaning Kyodo agentligini bildirishiga ko'ra, 23 may kuni Tokiodagi Xitoy elchisi U Zhenhao, agar Yaponiya Tayvan himoyasiga otlansa, Yapon xalqi olovli dozaq ichida qoladi deya Tokioni ogohlantirgan. Keyin esa U Zhenhao'ni Yaponiya tashqi ishlar vaziri o'z huzuriga chaqirib, undan Yaponiyaga tahdid qilmaslikni so'rab, kunchiqar o'lka
ülke kerek bolsa, Tayvan ozodligi uchun o'limga tayyorligini bildirgan. Bundan kelib chiqadiki, Xitoy Tayvanga yaqinda urush boshlasa, bir yo'la Yaponiyani ham tinchitadi. Har holda u Chen Haoni gapidan shunday xulosa kelib chiqmoqda. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfa olam bilan qoling, siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.